Otadan keyin, onadan keyin suyanchiq tog'imiz yo'q, azizlar, ishonadiganimiz yo'q. Muso payg'ambar onalari o'tgan ekan. Onalarini tobut haligi kafanlab, tobutga solib qabristonga olib borsalar, qabr qazib qo'yibdilar ekan. Muso alayhissalom kecha ona uyimda farishtam bo'lib o'tirgan, oppoq libosda duogo'yim bo'lgan mehribonim onamni endi shu qabrga qo'yamanmi deb onalarni qabrlariga bag'rilariga bosib hushlardan ketib qolgan ekan. Bir qancha vaqtdan keyin o'zlariga ketdilar. Onamni ko'mishim kerak, axir farzandlik burchim. Onalarni ko'mibdilar. Tavrotdan tilovatlar qilib, duo qilib, shunday qabristondan chiqsalar, Xudoy taolodan vahiy kelgan ekan. Ey Muso, bugundan boshlab o'zingizni ehtiyot qiling degan ekan. Ey Parvardigor, sen bilan ko'p gaplashdim, ko'p gaplashdim. Bir marta shu gapimiz orasida o'zingizni ehtiyot qiling demagan eding. Nima uchun aynan onam o'lgan kuni o'zingizni ehtiyot qiling deyapsan, Parvardigor degan ekan.